Senga! Ko'rdingmi? O'ynashni o'rgan. Давай o'ynaylik, ketdik. Yorama, endi qarab turgin. Gol! Gaplashib olgin, oying qilyaptilar. Ya hozir shart emas, men bandman. Mayli. E, qara, yana qilyaptilar. Qo'ymaydilar-da, oyim ham bor-u. Gaplashib ola qolgin, gaplari bordir. Alo. Ha, oyi o'ynab yurganim yo'q, ishda yuribman. Bir marta ko'tarmadim, tushunsanglar bo'ladi. Ishda bo'lsam ko'tarmayman shu. Hop, boraman. Ishim tugasa boraman-da. Yugur, yugur. Qara, yana kimdir qilyapti senga. Ha? Alo. Hola, bejon. Ha. Oy. Sog'indingizmi? Boraman. Har doimgidan. Bo'pti. Yarim soat uzoq, yarim soatda boraman. Qara, tezroq ketishim kerak. Kim ikkita gol ursa o'sha ketadi. Mayli. Gol! Ey, ikkinchi gol ursa bo'lib ketaman. Men toshloqma, ishim bor hozir. Gap yo'q lekin og'ayni. O'yinni zo'r o'ynayapsan. Hayotda lekin yutqizib qo'yapsan. Tushunmadim. Onangga qilgan muomala bilan qizingga qilgan muomalani qaragin. Ey, ona seni katta qildilar, tug'dilar, qaradilar shuncha. Qancha qiynaldilar. Bu qizing erta bormi, yo'qmi? Onani borida qadriga yetish kerak.